Bitta suv ichaylik, hozir olib chiqaman. Ya to'xta, ber, men o'zim olib chiqaman. San moshinani mashina- qizdiribdi, bor. O'zim olib chiqaman. Ha, ber, o'zim olib chiqaman, jinni. 50 mingtalikda faqat. Bo'ldi, izlab olib chiqaman. Bu Ha, bo'ladi, hozir bo'ladi. Olib keldingmi, jo'ra? Ha, mana jo'ra. Jo'ram сдача ni bermadimi? Esidan chiqib qoldi manimcha. Ha, keyin bersa kerak. Tinchlikmi, jo'ra, nimadir не то mi? Yo'q. Чётко mi? Чётко. Ketdik unda. Ha, yur. Yomon mandarin yegim kelyapti bor-ku. Tinchlikmi? Ha, просто o'zim yegim kelyapti. Ha, просто mi? Ha, pul ber, olib kelaman. Давай, zo'r bo'laylik. 100 mingtalik ekanda. Ha, bo'ldi, сдача olib kelaman. Hozir kelaman. Ho, молодец, jo'ra. Yana сдача ni bermayaptimi? O'zidan so'rasam noqulay bo'lyapti-da. Jo'ra, unday qarama, ko'zing kirmasin. Rozi bo'ldingmi o'zi? Roziman, roziman. Yo'q. Yesam bo'ladimi? Ha, bemalol. Nimadir не то emasmi ishqilib? Yo'q. Bo'ldi. Ketdik, yur, nima qilib bo'lamiz. Yomon qo'rg'onch nimadir yeyligi. Pul ber, zo'r narsa olib kelaman. So'mim qolmadi, man dollarim bor faqat. Ber, как раз bitta bankomat bor. Shuni mayda qilamanda, сдача sini keyin olib kelib beraman. Сдача olib kelasanmi? Ha, olib kel. O 100 dollarmi? Mayda qilasan? Ha, bo'ldi, olib kelib beraman hozir. Ana, jo'ra. Kuni bo'yi hech narsa esingdan chiqmayapti, mabodo. Ya, boya hojatxonaga kiramiz dedik, a? Shumi? Yo'q, ana сдача esingdan chiqmayapti. Voy. Jo'ra, ming bor uzr, ming bor uzr. Вообще esimdan chiqib ketibdi, jo'ra. Hech Yo, hech qisi yo'q emasda, jo'ra. Jo'rachilikni mana shu narsa buzadi. Ishon, hisob kitob любой jo'rachilikni buzadi. Pul yomon narsada, jo'ra. Mana xayol bilan bo'libman, esimdan chiqib qolibdi-da. Yo'q, jo'ra. Boya suvingdan 5000 qoldi, o'shani so'rayapsanmi? Mana, jo'ra. Eslatib turdi, aytavermaysanmi? Ye.